Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Sizlarga qisqa videolarni, qiziqarli faktlarni gapirib o'tishni lozim topdim. Biz ayni paytda Abu Dabidamiz va Abu Dabida joylashgan ajoyib muzeydamiz. Ushbu muzey piramida shaklida qurilgan va uning ichiga, demak, eng mashhur shayxlardan birining avtokolleksiyasi, demak, namoyishi yo'lga qo'yilgan. Demak, shayx Hamad ibn Hamdanga tegishli bo'lgan 200 dan ortiq avtomashinalar ushbu muzeyda ko'rishingiz mumkin va hayratga tushishingiz mumkin. Haqiqatan avtomashinalarni sevishi bilinib ko'rinib turibdi. Turli xil avtomashinalar va eng qizig'i har bittasi unikal formaga va imkoniyatlarga ega. Masalan, mana Dodge ko'rishimiz mumkin. Menimcha dunyodagi eng yirik avtomashina desagan bo'ladi, azizlar. Tomosha qiling. Dunyodagi eng yirik avtomashina desak ham bo'ladi. Shaxsan men hozircha guvoh bo'lganim shu, balki bundan-da kattaroq avtomashina bordi.